Assalomu alaykum, aka ukalar. Sog'misizlar, tinchmisizlar? Darvoza, aka ukalar. Mah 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 mah. Hammani kirib kelayotgan ro'za hayiti bilan tabriklaymiz, aka ukalar. Ko'p ro'za hayitlarini ko'rib yuraveradi hammamiz. Aka ukalar, tovuqlarni почти hammasi tug'ib boshladi, xudo xohlasa. Mah mah mah. O'zim ochtirdim. Yana ochib chiqadi. Tuxumlar bor, aka ukalar. Ro'zada biroz скидка ga tushiramiz, aka ukalar, tuxumlarni скидка bilan. Bu oiladan ham, haligi 5,5 kilolik tulakni oilasidan ham скидка bilan beramiz, xudo xohlasa, qiziqqanlarga. Sog' salomat bo'lasizlar. Hammaning ishlarini barakatini bersin.